İsmingiz nima? Alaykum. Izzatulloh. Izzatulloh. Qizingizmi bu? Ha, qizim. Hali telefon qilsangizlar dalada ekan. Dalalaring bormi? Men buni fermerda 1 gektar yer olib, g'o'za yer ishlavdim-da. Bu 400 dollar shu salkam 2 millionga yaqin pul berib yuborgan. Ha bolam, bir joy yetkizmay xususan deyin deyovdi. Sizlar ekansizlar, onangga ber. Izzatulloh aka. Bolalar qolib ketyapti, dadalari olamdan o'tib. Bu Abduqodir Husanovni taniysanmi yo'qmi? Taniyman. Kim u? Futbolchi. Kimni bolasi desa, palonchini bolasi deb kiyinib otasini otini paxlanib aytib yursin bolalarimni orqasidan. Nechta farzandingiz bor? 4ta. 4ta farzandingiz bor. Subhanalloh. 4ta qiz, 3ta qiz, bitta o'g'lim bor. Bularning opalari bor, yana 2ta. Izzatulloh bitta o'g'ilmi? Bitta o'g'il. Dadalar nima bo'lgan? Xo'jayinimiz 2019dan beri jigar sirrozida bil yaxshiman-u debcha ishlab kelay deb Rossiyaga ketdi. 2 oy ishlagan yerda shida bo'lmay qoldi. Rossiyada o'tib Ha, Rossiyada o'tib qoldi. Eng katta bolangiz necha yosh? Eng katta bolam 2008-yil. Qiz bola. Xudo xolsa hademay xudo ko'rar ekansizda. Xudo xolasa. Ikkinchim qiz 2010-yil. Bu 3-qizim. Bozorlik kelyaptimi, kelmayapti? Kelyapti, rahmat. Har seshanba kelyaptimi? Har seshanba kelyapti. Sizlar ham niyatlaringga yetinglar. Kafillarimizni duo qilib turinglar. Hali telefon qilsangizlar dalada ekan. Dalalaring bormi? Men buni fermerda 1 gektar yer olib, g'o'za yer ishlavdim-da. Ha, ha. Ashunga bunaqa shax olinglar deb shax olgani ketdi. 1 yilda necha pul daromad ko'rasiz ashadda? Endi Ochiq aytavering. hamma fermer berganini beradi. Endi dunyo bo'lmasa ham shu biz ham bolalarga yetib turadi. harakat qilamiz. Xudoga shukr, mana sizlar ham Toshkentlik bitta akamiz pul berib yuborgan. berib turibsizlar yordam, tan jonlaring sog' bo'lsin. Sizlarni ham doim nima niyat qilgan bo'lsalaring, niyatlaringga yetinglar. Bu 400 dollar shu salkam 2 millionga yaqin pul berib yuborgan. Ha bolam, bir joy yetkizmay xususan deyin deyovdi. Sizlar ekansizlar, onangga ber. Opajon, ashi duo qilib bering ashi akamizni. Amin. Amin. O'sha akani ham nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Bolalarini orzu havasini ko'rsin. Parvardigor egam sizga berib Xudoyim mingga bersin akamga ham. Xudoyim sizlarga ham tan jonlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzoq bo'lsin. Menga yordam beryapsizlar. Allohim sizlarga ham bersin. Bolalaringning orzu havasini ko'ringlar hammalaring. Parvardigorim egam, sizlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Ke Izzatulloh sen bilan gaplashaylikchi bolam. Voy. Rahmat. Kechi. Maytga o'tir meni oldim. Menga qara. Hurmatli ijtimoiy tarmoqda kuzatadigan do'stlar, shunaqa Izzatulloh aka bolalar qolib ketyapti, dadalari olamdan o'tib. Sizlar bizga murojaat qilinglarki, qo'lingizdagi ehsoningizni beraman deb murojaat qiling. Shunaqa yigitlarga, shunaqa opalarimizga, singillarimizga olib kelib beramizki, Xudo xolisa haqiqiy ehsoningiz eng ma'qul joyida bu joylar. Mana opamiz o'zi dalaga chiqib fermerda ishlaydilar. 4ta dedingizmi farzandingiz? Ha, 4ta, 3ta farzandi bilan 3ta qiz, bitta o'g'ilni boqish. Bunaqasiga olib qaraganda hozirgi erkaklarga ham oson bo'lmayapti-da. Opamiz mana turmush o'rtog'i omonatini topshirgan ekan. Bu bolalarni Rasululloh alayhi vasallam hadis qilib aytganlar. Kim bir yetim bolani boshini silaydigan bo'lsa, shu boshidagi qancha soch tolasi bo'lsa, sanab udda qilib bo'lmaydi. Shuncha silagan qo'lni gunohini kechirib, shuncha savob yozib qo'yadi dedi. Tasavvur qiling, bu sochni bu sanab udda qilib bo'lmaydi. Azizlarim, hammalaringning umrlaring uzoq, rizqlaring baland bo'lsin. Shuncha yildan beri, mana 6 yildan beri bee'tibor qoldirmayapsizlar. Sizlardan Xudo rozi bo'lsin. Mana kuni kecha bitta akamiz 40 ta oila bizga kafillikka topib bering dedi. Shunaqa insonlar, shunaqa boy insonlar ko'p bo'lsin, ko'p yashasinki, Xudoy taolo moliga shunaqangi ko'p baraka bersin, o'zlari ehson qilib rohatlanadigan darajada moli davlat bersin. Moli davlatini shunaqangi sarf qilib, shunaqa bolalarga ehson qilib tugatalmaydigan darajada barakali moli davlat bersin. Hammalaringdan Xudo rozi bo'lsin. Bolam sog' bo'lgin. Bir kami ko'rsing bo'lsa telefon qilgin bizga. Kelishdikmi? Ke, sengachi bolam. Bir narsa olib kelganmiz. Akamiz go'sht ham berib yuborganda, bering go'shtini ham. Bu to'pni senga oling bolam. Bu Abduqodir Husanovni taniysanmi yo'qmi? Taniyman. Kim u? Futbolchi. Futbolchimi? Mana Abduqodir Husanovnikini olib keldik-da senga. Mana shu tog'alaringni duo qilasan, butun bolam mana. Bu Abduqodir Husanov ketasi. Bu Abduqodir Husanovni buni gidra deydi, paypog'i bu. Abduqodir Husanovni bunaqasidan ham oldik mana. Qarasa seni razmeringni qara, mana bola. Xursandmisan? Rahmat. Mana shu yerda futbol o'ynab yurgin-a.
Bu to'pni qizg'anmasdan mahalladagi bolalar bilan o'ynagin. Agar to'ping yirtilib bir narsa bo'lib qolsa, darrov bizga aytasan, olib kelib beramiz. Kelishuvdikmi? Bo'p. Formasini kiydirib qo'yinglar. Kiydiringlar. Kiydirib beraymi? Formasini kiydiringlarda maytda o'ynasin. Alloh rozi bo'lsin. Yolg'onga ham o'ynaveradi bu tepada. Qani buni keyin yedik. O'ynatga borib turchi bolam bitta to'p tashiyman menga tepasan. Kelishdikmi? Ha? Tepchi qattiq deb. Ha, tuzak. Ha, bundan futbolchi chiqar shekilli, xudo xolasa. Onangni hajga olib borasan-a? Opaxon, ana shu o'g'lingizni duo qiling bizni guvohligimizda. Amin. Ilohi amin. Parvardigorim menga men o'g'lim ham sizlardaqa ihsonli. Parvardigorim menga sizlardaqa qorilar bo'lsin. Elimizga, yurtimizga naf tegadigan farzand bo'lsin. Ilohim Parvardigorim shu opalariga mehribon bo'lsin. Qariganim deymish. Parvardigorim xo'janim umrini ham shu bolalarga bersin. Kimni bolasi desa, palonchini bolasi deb keyin ham otasini otini faxrlanib aytib yursin bolalarimni orqasidan. Allohim sizlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Parvardigorim hamma ihson qilganlardan ham Allohim rozi bo'lsin. Parvardigorim o'sha ihsonli boylardan bo'lsin meni o'g'lim ham. Kelajakda yurtimizga, elimizga naf deyadigan, mahalla ko'yimizga naf deyadigan yigit bo'lsin. Ilohi sizlardek ilmli yaxshi yigit bo'lsin. Ilohim. Alloh. Bo'pti, Izzatulloh. Abduqodir Husayn taqa bo'lib ketgan, kuchli futbolchi bo'lib. Mayli, salomat bo'ling. Rahmat, sizlarga ham katta rahmat.